Assalomu alaykum hammaga. Ninglarga kanalga xush kelibsiz. Bugungi jangimiz Naruto'ning Baryon modli rejimi va Ishshikining jangi. Bunday ulkan chakra naqadar jirkanch. Ko'zlaringdagi bu qarash nima? Yomon emas. Sen abla. Ishshiki keraksiz harakatlar qilma, hatto ortiqcha fikrlardan xalos bo'l. Bu Baryon rejimi iloji bo'lsa uzoq vaqt davom ettirish uchun fokusda. Meni kamsitma, ey past maxluqlar. Qaniker Atusuki, men senga chinakam qaror nima ekanligini ko'rsataman. Senga. Endi tushundim. Umrni qisqartiruvchi qurbonlik qimor edi-da. Men qon yutilyapmanmi? Mumkin emas. Sen ablaq, nima qilib qo'yding? Bu kuch kuchli, u bilan aloqa qilganda uning ham qiyomatini yo'q qiladi. Mening umrim qisqarmoqda, 20 soatdan ko'proq vaqtim qolishi kerak edi. Lekin hozir qandaydir, menga ham soatdan kam qoldi. Muammoning o'zi. Do'stlar, jangni ikki qismga bo'ldik, sabab YouTube bloklagan uchun. Ikkinchi qismi kanalimizda bo'ladi. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bundan keyingi chiqadigan videolarimiz bundan-da qiziq bo'ladi.